Instagramda yuribsan deydi. Hozir men sanga ko'rsataman. Запал ingiz tushmagan bo'lsa bo'ldi-da. Запал dan farqi yo'q. Qo'ysa. 273 kilo. Necha so'mga baraka bo'lib turibdi? 22. 22 millionmi? Ha, yana boshqasi deydi bu. Yana bu 300 322 deydi. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, hurmatli kuzatuvchilar, sog'misiz, omonmisiz? Ha, Mang'it mol bozoridamiz. Xudo xohlasa hozir bir chetidan boshlayveramiz. Bunday yosh o'gitchalardan boshlayveramiz. Sardor niyada hozir u? Assalomu alaykum. Necha so'm ekan narxi? Ha? 17. 17 million aytilyapti ekan. So'ragani qancha bo'ldi? 15 100 deydi. Yaxshi, yaxshi bo'ladi. So'rag'angizni bersin. Necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 13 million. Necha so'mga so'radi? 9 million 200 ga chiqibdi bozor. Mana shu yigitchalardan so'ragan odamlar uchun. Alo. Necha so'mdan aka? Assalomu alaykum. O 13, orqa 12. Qizil 12, qora 13. Necha so'mdan so'radi qarani? Qarani 11 800 ga so'radi. 11 million 800 ga. Olindimi ekan bu? Necha bo'pti ekan? 14 million 300. Olindimi? Necha bo'ldi? 13 900 bo'ldi. 13 900. Yaxshi savdolarimizni bersin. Necha so'm ekan puli? 16 million. 16 million. Necha so'm ekan puli buning? Her türlü. Birov 12ga, birov 13ga, birov 13,5. So'rayapti. So'rab olaverasiz. Necha so'mga so'radingiz? 12 700. 12 700. Necha aytyapsiz so'zi? 14 million. Chu. Necha so'm ekan narxi? 15 so'm, 15 so'm aytadi. 15 million aytilyapti ekan. Necha so'mga so'radilar? So'rab 12,5 so'radi. 12 million 500 ga. Yaxshi savdongizni bersin. Bey. Necha so'm ekan puli? 12 so'm. 12 million. Necha so'mga so'radilar? 10 ga so'radi. 10 milliongacha chiqibdi. Necha so'm ekan puli? Assalomu alaykum. 15 deb turibman. 15 million. So'rag'anlar qancha chiqdi? So'raganlar 11, 11,5. 11, 11 million 500. Yaxshi savdongizni bersin. Bo'ylari 1 metr atrofida. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan? 15 aytadi. 15 million. So'rag'anlar qancha chiqdi? 12,5. 12 million 500 gacha so'rabdilar. Bizlardan qachon? Savdangizni bersin. Shu an akşam beramiz. Necha so'm ekan? Ha. Ko'rishgan yo'q-ku hozir. Assalomu alaykum. Tushirmay qo'y. Pulni aytib beravering. 15. 15 million. 15 million. Necha so'mga olindi bu? Pulini ayting, pulini. Haramollar. Bular bari olindimi ekan bular yo sotiladimi? Olingan o'xshaydi shu an ular. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bu? Aytmadi g'oy. 14 so'm deb turibdi. 14 million. Bo'ylari ham 1 metr atrofida. O'zing tush. Necha so'mga so'radilar? Azarma. 13 dan qaytib ber deb turibdi. 13 milliondan qaytinqirab berdi. O'ja kel. Assalomu alaykum. Necha so'mdan ekan? 19 dan aytyapmiz. 19 milliondan. So'rag'lar qanchaga chiqdi? 16 million 700 ga chiqdi. 16 million 700 ga. Savdoni bersin. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan? Bizlar videoga tushib Telegramga chiqib ketdi. Ishonmaysanmi? Xitoy bozorida chiqarib yotgan. Mana videosini men hamma tashlab qo'ydim. Sherman. Yaxshi qo'qaydi. Nima shermanda? Instagramda yursan deydi, hozir men sana ko'rsataman. Zapalingiz tushmagan bo'lsa bo'ldi-da. Zapaldan farqi yo'q. Necha so'm dedi? 17 million. Ha, bo'ldi, bo'ldi. 17 million. Bozorda odamlar ko'p. Xo'sh, yana ulqarroq buqalardan boylar ham 1.10 plus. Necha so'm ekan bunlar? 20 million aytyapti. Necha so'mga so'radilar buni? 17-18 atrofida. Yaxshi savdoni bersin, ko'ramiz. Qarab qolardan. Necha so'm ekan shunlar? Assalomu alaykum. 18 million. Odam 18 million aytib yotir ekan. Necha so'mga so'ragan? 14 million 500 gacha chiqqan ekan. Savdosi bor. Mana ho'kizlar. Qaysi olindimi? Nechaga so'radingiz? 22. 22 millionga 300 ekan. Chekka. Zo'r ekan. Suzmaydiganda sakrab o'rtiydi ekan bu. Ho'kiz mol bo'ladi. Ava, ava. Ana necha so'm aytyapsiz o'zi? 27. 38. Necha so'm ekan bu? 18 million aytilyapti ekan. Yaqindan ham ajoyib mollardan bor mana. Shu yerlardan aylanamiz. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan? 18 so'm aytib turman. 18 million. Necha so'mdan so'radilar? 15 yarimga so'ravadim. 15 million 500 ga. Assalomu alaykum. Necha so'm aytyapsiz? 19 deb. 19 million. Necha so'mga so'radi? 18. 18 ga. Saqlab ketganman. Assalomu alaykum. Necha so'm aytilyapti ekan? 18. 18 million. Qancha? 16 million 500 ga so'rabdi. Dema. Qo'ysa 273 kilo. Necha so'mga baraka bo'pti bu? 22. 22 millionmi? Ha, yana bu. Yo'q, Boshqasimi bu? Yana bu 300 322 deydi. 300 kam 22 deb turibdi adashmasam. Bundan oldin bir month oldingi videoda olinibdi 22 millionga. Bulardan ham bor. Egalari yo'q hozircha. Ha, kimdan aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jonimsiz? Bormi? Assalomu alaykum. Her ya ama doğru keladi xudo xohlasa. Men yo'q, chapqalon. Bozor 97 dedi, sen chiqmaydi o'rda devasi. Ha? Bozor 97 desa chiqmaydi o'zi. Chiqadi, chiqadi. Zaman chiqmaydi bozor 97. Ha, chiqarib beramiz hozir. Yoningizda axir telefon? Savdosini aytamiz, salom. Tanishib. Tatish necha bo'ldi? 25 million 300 deydi. 25 million 300 ga so'rayapti ekan. Xo'sh, bu olindimi bu? Necha so'm bo'ldi? 25 yarim. Aytilishi qancha edi o'zi? 28 deb baho. Degan. Bozor 97. YouTube, Instagram. Hammasi chiqami? Ha. Pul sanab olgan tushunma. Kurashyorsizmi? Ha. Xo'sh, bu ko'rib turgan o'gizimiz 24 million aytilyapti ekan. Bergisi 26 million aytilyapti ekan. So'rag'anlar qancha chiqdi buni? 20 chiqdi arisi. Arisini 20 ga. 20 millionga chiqqan arisini. Shu bilan bozorimizdan yakunlaymiz shu o'rinda.